Assalomu alaykum hurmatli vatandosh. Taqiqlangan materiallar nima? Buyummi, jihozmi, qurilma yoki mahsulotmi? Migrant Mobi ayni mavzuda o'zbekistonliklarning bilimi qanchalik ekaniga qiziqdi hamda oliygoh talabalari va Rossiyaga ketayotganlarga quyidagi savollar bilan murojaat qildi. So'rovnomada ishtirok etganlarga taqiqlangan materiallar nimaligi, jamoat xavfsizligiga tahdid soluvchi materiallar, nechta sayt va adabiyotlar taqiqlangani, taqiqlangan materiallar ro'yxati qaysi saytlarda joylashgani, biror mas'ul taqiqlangan materiallar haqida ma'lumot berganmi degan savollar berildi. Ta'kidlash joizki, talabalar bu mavzuda deyarli aniq tushunchaga egaligini namoyish etishgan bo'lsa, Rossiyaga ketayotgan mehnat migrantlarining bu boradagi bilimlari anchagina sayoz ekani bilinib qoldi. Taqiqlangan materiallar shu hozirgi videoroliklar har xil. Taqiqlangan videoroliklar, taqiqlangan saytlar, keyin hozir islom dinini qirib qilayotgan ba'zi insonlar. Shular taqiqlangan materiallar. Taqiqlangan materiallar degan narsalar bor. Shu nimalar ekanini bilasizmi? Yo'q. Taqiqlangan narsalar shu qonunga xilof bo'lgan narsalarni tushmaslik, yo'li bormaslik shu. Masalan, sovuq qurollar bo'lishi mumkin. Ha, sovuq qurollar mumkin emasmi? Jamoatchilarni olib yurish, masalan, jamoat transportlarini olib yurish. Mumkin emas sizlarni. Kim biladi taqiqlangan narsa? Mana shu kiyimlar taqiqlangan bo'lmasa kerak. Xo'p. Taqiqlangan narsa bu dorilar menda menimcha. Birinchi o'chirda narkotik moddalar, spirtli ichimliklar. Undan keyin mana bu chekimliklar, nos. Qarang, masalan, tig'li narsalar mumkin emas. Keyin giyohvand moddalar mumkin emas, psixotrop tabletkalar mumkin emas. Terrorizmga chorlovchi har qanday video lavhalar. Taqiqlangan material bu. Nima bo'lishi mumkin? Samal bomba bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Nima bo'ladi boshqa? Qaychi mayda. Qurol yoki qurol yaxshi. Shunday bo'lsa kerak. Bu taqiqlangan materiallar. Sizningki? Taqiqlangan material meniki. Qurol yo'q. Narkotik. Shular. Taqiqlangan materiallar shular diniy ekspertizalarda kitob. Siz O'zbekiston qonunchiligida taqiqlangan materiallar degan narsa borligini eshitganmisiz? Yo'q. Ham taqiqlangan. Taqiqlangan materiallar? Запрещенные материалы, знаете, что это? Ну, всё, что связано с экстремистскими материалами, то, что выдаёт, как бы говорят, то, что посыл один, но на самом деле смысл другой. Мысалан, сиз таълим олатган масканларда шу таqiqlangan материаллар ҳақида бир тушунча беришадими? Ха, беришади. Aynan o'sha bizda aktiv zallarda anaqa bo'lib turadi. Yig'ilishlar bo'lib turadi. Aynan diniy muassasadan odamlar kelib turadi. Aynan shu terrorizmga qarshi kurash va diniy ekstremizmning oldini olish, talabalarni unga odamlarni talabalarni ularning tuzog'iga tushib qolmaslik uchun bir qancha tushuntirish ishlari olib boriladi aynan universitetimizda. Shu yerdan ketayotganda aeroportda biror kishi mana bu narsalar deb ro'yxatini ko'rsatib, mana shu narsalarga taqiqlangan materiallar hisoblanadi shu narsalar deb bir ogohlantirib yoki ro'yxatini aytgan kishilar bo'lganmi rasmiylardan? Yo'q, bu yerda bo'lganda o'zimiz denovda bo'ladi. Nima deyishdi? Taqiq u yerda u payt nima deganda u yoqqa bor u masalan biz dakimi yurmanglar, kechasi yurmanglar, bir joyda ishlanglar, har kimga qo'shilmanglar degan shularni o'qitgan. Bir ogohlantirgan holatlar bo'lganmi yoki ma'lumot bergan holatlar? Yo'q. Ma'lumot berishmagan. Berishmagan. Sizni chegaradan chiqayotganda, masalan, bir rasmiylar mana bu yerda boshqanadagilar, Rossiyaga borib qaytib kelishingda taqiqlangan materiallar bor, shularga masalan o'qimagin, kirmagin degan bir ogohlantirishlar bo'lganmi yoki mana bu ro'yxati, mana shu narsalarga bir saytlarda kirma degan narsa bo'lganmi? Bunaqa narsa bo'lmagan u paytda. Baraka topqinlar, mana bu ro'yxat, shu mana bu sayt, falon sayt, Facebookda, Telegramda mana bu sahifalarga kirmanglar yoki azob bo'lmanglar deb ogohlantirilganmi sizlar? Yo'q, men birinchi marta sizdan eshityapman bu narsani. Shunda xabaringiz bormi? Yo'qda, endi eshityapman. Bizda unda telefon bor, mana bizning iPhone'imiz. Ha, iPhone. Ha, bizga u birga qo'shilmasak, boshqa qilmasak nima qilamiz? Bular haqida masalan ma'lumot siz qayerdan olasiz? O'sha taqiqlangan materiallar haqidagi ma'lumot. Men ma'lumotlar bilmayman. Siz o'zi O'zbekistonda o'shalarning ro'yxati bor, taqiqlangan materiallarning. Shu ro'yxatni saytdan topib bera olasizmi? O'zbekistonda saytga kirib.
birorta saytda. Qaysi saytda bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Nimani? O'sha ro'yxat. Taqiqlangan ro'yxatmi? Hmm. Bu qanday ogohlantirish? Bo'lgan. Aytishgan-a? Ro'yxatini ko'rsatishganmi yoki qayerdan topish mumkinligini aytishganmi? Yo'q, aytishmagan. Faqat shu shunaqa narsa bor deb aytishgan. Ogohlantirishgan. Atak unaqa ochiqchasiga unaqa bunaqa deb tushuntirishmagan. Tushuntirishmagan. Qaysi saytda ro'yxat borligini bilasiz va nechta taqiqlangan material borligini sonini? Yo'q, bilmayman. Axborot texnologiyalari jadallik bilan rivojlanib borayotgan shu kunlarda fuqarolar, ayniqsa mehnat migratsiyasini tanlayotganlar orasida taqiqlangan materiallarga oid huquqiy bilimlar targ'ibotini kuchaytirish choralari ko'rilishi lozim nazarimizda. Aeroportlar, avto va temir yo'l vokzallarida taqiqlangan materiallarga doir broshyuralar, ma'lumotnomalar tarqatilishi, taqiqlangan materiallarni saqlash, tarqatish kabilar bilan bog'liq jinoiy javobgarliklar haqida ogohlantirish ishlarini yo'lga qo'yish kerak. Zero, kasallikni davolagandan uning oldini olish foydaliroqdir. Shunday ekan, chet eldan qaytayotgan fuqarolarning telefon yoki boshqa elektron jihozlarini taqiqlangan materiallar bor yo'qligiga tekshirib, borlari bo'lsa sud qilib qamagandan ko'ra, ularni ogohlantirgan maqsadga muvofiq va adolatdan bo'lar edi. Qolaversa, qonunchilikda bevosita tashkilotlarning taqiqlanishiga doir choralar tartibi belgilangan, ammo biror adabiyot, sayt, ijtimoiy tarmoqdagi guruh yoki sahifa qay tartibda taqiqlanishiga oydinlik kiritilmagan. Adliya vazirligi shunchaki bu kamchilikni o'zicha to'g'rilashga harakat qilmoqda va taqiqlangan tashkilotlar haqidagi xabarlarga qavs ichida materiallar jumlasini ham qo'shib qo'ymoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Migrant Mobi taqiqlangan saytlar va materiallar xususida migrantlar uchun lifehack e'lon qilgan edi. Avvalo shuni bilib olish kerakki, O'zbekistonda taqiqlangan saytlar, adabiyotlar, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar va boshqa materiallar boshqa davlatlar, xususan Rossiyada taqiqlanmagan bo'lishi mumkin. Bu nimani anglatadi? Siz Rossiyada yoki boshqa davlatda O'zbekistonda taqiqlangan saytlar, sahifalarni kuzatgan va ularni do'stlaringiz, yaqinlaringizga ulashgan bo'lsangiz, O'zbekistonga qaytganda smartfoningiz yoki noutbukingizda, yo bo'lmasa fleshkalaringiz tekshirilganda muammolarga duch kelishingiz mumkin. Qonunchilikka ko'ra O'zbekiston Oliy sudi qarori bilan taqiqlangan materiallar, saytlar, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar ro'yxati shakllantirilgan bo'lib, mazkur ro'yxat Oliy sud va Adliya vazirliklari rasmiy saytlarda joylashtirilgan bo'lishi lozim. Xo'sh, vatanga qaytayotgan migrant yuqoridagi holatlarga tushib qolmasligi uchun nima qilishi kerak? Agar siz O'zbekistonda taqiqlangan materiallar, saytlar yoki ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlarga duch kelganingizni gumon qilsangiz, hamda aeroportda muammolarga duch kelmaslikni istasangiz, Facebook, Telegram va ijtimoiy tarmoqlardagi boshqa akkauntlaringizni bir sidra ko'zdan kechiring. Like, ya'ni yoqdi tugmachasini bosgan xabarlarni qaytadan ko'rib chiqing. Chunki like bosish ham xabarni tarqatish hisoblanadi. Nimaga deganda siz like bosgan xabar do'stlaringizga ko'rinadi. Do'stlar yoki yaqinlaringizga biror xabar ulashgan bo'lsangiz, ularning mazmunini yana bir bor ko'zdan kechiring. Ijtimoiy tarmoqlardagi obuna bo'lgan guruhlar va sahifalaringizni yana bir bor tekshirib ko'ring. Ortiqcha yoki keraksiz yoxud taqiqlangan material bo'lishi mumkin deb gumon qiladigan fayllar, videolar, suratlar, aforizmlarni barcha qurilmalar va jihozlar, telefon, kompyuter va fleshkalaringizdan o'chiring. Ko'pchilik migrantlar e'tibor bermaydigan yoki bilmaydigan boshqa jihatlar ham bor. Misol uchun ko'pchilik Telegramda o'zi bilmagan holda turli guruhlarga qo'shilib qoladi. Siz undan chiqib ketdingiz, ammo ushbu guruhdan kelgan materiallar telefoningizdagi MyFile papkasining Telegram papkasida saqlanib qolgan bo'lishi ehtimol. Shunday ekan, Telegram papkasini topib, undagi ma'lumotlarni o'chirish kerak bo'ladi. WhatsApp ilovasi bilan ham xuddi shunday harakatlarni amalga oshirish lozim. YouTube'da ko'rgan videolaringizni uning istoriyasini tozalash orqali o'chiring. Chrome, Opera, Mozilla va boshqa internet brauzerlarda ham kirilgan saytlar, ko'rilgan materiallar tarixi saqlanib qoladi. Ularni o'chirish yoddan chiqmasligi kerak. Bundan tashqari, eng muhimi Google accountingizning o'zi telefon yoki kompyuterda nimalarni qidirganingiz, ko'rganingiz, eshitganingiz kabi ma'lumotlarni saqlab qoladi. Siz istoriyani o'chirganingiz bilan Google bazasida saqlanadi. Buning uchun Google accountingizning sozlamasiga, ya'ni nastroykasiga kirib, ma'lumotlarni o'chirishingiz kerak bo'ladi.
Eng osoni esa shaxsiy rasmlar, videolarni fleshka yoki kompyuterga joylagach, telefonni format qilishdir. Kompyuterga esa qaytadan Windows o'rnatasiz.